ravishda quyiligiga tushirib yuborilganda ham rahbariyatni chiqargan qarori majbur bo'ldik. Aleksandr Xamikov mashalda paydo bo'lmadi, nima sababdan? Yangi sahifalarni ochishga harakat qilyapmiz. Bilaver maniy varianti, tavakkal yo'l tutish emasmi? Bitta fransuz kelish kerak edi, Fevolda bilet olingan edi unga. Otabek Shukurov, Eldor Shomurodovlar juda ko'p iste'dodlar mashal akademiyasidan yetishib chiqdi. Ikkita zinamizni avtomatik yo'qotib qo'ydi. Hakamlardan tutib topishda biroz qiynaldinglarmi? Ularni fikri, ularni xayoli yuragiga, miyasiga kirish qiyin. Protokolni o'zimizni kerakli o'sha yerda yozib kiritganmiz, komissiyada ko'rib chiqinglar deb. Pul ishlaganmisizlar uni? O'shandan ham pul ishlaganmiz. Humoy Murtazoyev Liga chempionatida o'ynashi biz uchun bu katta reklama edi. Yaxshi taklif bilan chiqayotdi. Endi bitta klient bo'lsa, siz uni ham qochirishingiz noto'g'ri bo'ladi. Biz jahon chempionatida o'ynasak, 200 taga ko'paymiz. Sizning fikringizga qo'shilmagan joyim, o'zim xafa bo'lmayman. Yo'q. Keyingi safariga yana ko'ramiz. Bu yil asosiy maqsadimiz Superligada o'z o'rnimizni saqlab qolish. O'rin uchun kimnidir olib, oyligini katta qilib turib, o'zimiz hali tayyor bo'lmay turib, bu finansiy qanaqadir zarba berish bu noto'g'ri narsa. Assalomu alaykum qadrli futbolsevar do'stlar. Yana futbol time orqali sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Ko'rsatuvimizning navbatdagi sonida Qashqadaryo safarimizda tayyorlagan navbatdagi suhbatlarni sizlarga e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Mana futbol klubining bugungi kunda faoliyat yuritishi, barqarorlikka erishishi ko'proq mana shu klub rahbariga, mana shu klubda faoliyat yuritayotgan ish xodimlarining sa'y harakatlari, ishlariga bog'liq deb bemalol ayta olamiz. Bugun mana Mashal klubida uzoq yillardan buyon mehnat qilib kelayotgan bosh direktor hech ikkilanishlarsiz zamonaviy futboldan xabardor, o'zbek futboliga qandaydir har doim qandaydir yangilik olib kirishga intiladigan Ilhom Qurbonov bilan suhbatlashish uchun mana o'tiribmiz. Birinchi sizga beradigan savolimiz ham qandaydir ma'noda ijobiylikni belgilab beradi. Har narsadan yaxshilik istash kerak degan xalqimizda bir maqol bor-da. Jamoa nohaq ravishda quyiligiga tushirib yuborilganda ham qo'l siltab, masalan, tushkunlikka tushilmadi-da. Shundan ham o'zingizlarga to'g'ri xulosa chiqargan holda ishlashda davom etdinglar. Bitta zo'r tomoni, mana bu borada o'zingiz bilan ham ko'p suhbatlashganmiz. Jamoa sharoitdan kelib chiqib, o'z imkoniyatidan kelib chiqqan holda bir qator o'yinchilarni, masalan, yaxshi o'yinchilarni, masalan, yetakchi o'yinchilarni Pro Ligada to'p surgan paytda ijaraga berildi Oliy Liga komandalarida. Bu kelajakda asqotadi degan fikrni bildirganingiz, mana bugun shuni isbotini ko'ryapmiz. Mashal Super Ligaga qaytdi va deyarli katta sarf xarajatlarsiz yana barqaror ishtirokini davom ettiryapti. 18-yilda biz uchun juda katta, qanaqasam, bu zarba bo'ldi. Bu psixologik tomondan bizga juda qattiq zarba bo'ldi. Biz buni ko'rsatmaslikka harakat qildik. Birinchi o'rinda o'zimda ham juda katta tushkunlik bor edi. Buni ko'tarish, lekin harakat qildik, bolalarga ko'rsatmaslikdi. O'sha yilgi seleksiya ishlari, o'sha Superliga uchun qilinayotgan seleksiya ishlari o'sha oxiriga yetib bo'lgandi, lekin rahbariyatni chiqargan qarori majbur bo'ldikki, chunki bu bolalarni o'sha Superligada o'ynash imkoniyati berish, plus o'sha orqali pul ishlab topish va yoshlarga yana imkoniyat berish to'g'ri bo'ladi degan xulosaga keldik. Endi o'zimiz komandamiz bilan, bu komanda deganimda trenerskiy shtatimiz aytgan o'shalar bilan gaplashilgan holda, kelishilgan holda shunga keldik. Chunki bitta narsani tushunish ham kerak edi. Superligani o'yinchi bilan Pro Ligani o'yinchisini farqi juda katta. Superligada o'ynagan, deylik, yaxshi o'rvinda o'ynagan o'yinchi ham Pro Ligada o'zini ko'rsata olmasligi mumkin. Bu motivatsiya topish qiyin. Motivatsiya topish qiyin. U yerdagi o'yin bilan, deylik, Superligani o'yini juda ham farq qiladi darajada. Darajasi farq qilishi uchun o'sha taraflardan ham
doğru yönelik tanlaş için işte trenerski ştabımız bu anlatırıp maslahatlaşıp kaysa çizgideki oyuncunu alıp alalımızı kaysa çizgideki oyuncuların arendaki verip sekin keyingi yıllarga tergerledik. O işte boşluğumuz degen fikirde anıla alıp durup uşenge karab iş tutganımızdı. Tabii ki bücret kıskarganıp da endi. Unsiya bordi, utamonlar ham bordi, utamonni ham o'ylashimiz kerak edi. Biz bitta yo'nalishda o'ylaganimizda kengroq o'ylashga harakat qilamiz. Masalan, bitta plus tarafini qidirishga harakat qilmaymiz. Agar 3-4 ta plus olib keladigan bo'lsa, o'shandan kelib chiqib ishlashga harakat qilamiz. Chunki bitta plus bu juda kamlik qilishi mumkin-da, qilinayotgan ishda. Shuchun bu futbol yo'nalishida endi o'sha trenerlarimiz bilan ko'proq komandamiz o'sha trenerlik shtatimiz bilan maslahatlashgan holda hamma tarafini o'lchab ko'rib ish tutishga harakat qilamiz. Mana shunda eslasiz, Aleksandr Xamikovga ham ardor chiqqanda, masalan, Anjon so'raganda borishiga ruxsat bergansizlar-da, keyin aytgansiz, Aleksandr Andreyevich uchun doim eshiklarimiz ochiq. Masalan, yaxshi nimani saqlab qoldi dedik-da, lekin Anjondan ketgandan keyin Mashalga borishini barcha kutgandi, lekin Mashalda paydo bo'lmadi, nima sababdan? Endi Andreyevichni hozir ham hurmat qilamiz, u kishidan to'g'risini aytsam, ancha ko'p narsani o'rganganman. Juda kuchli mutaxassis. Biz masalan 8 yil ishlagan bo'lsak, ko'p narsani birga o'tdik. Masalan, ko'p narsada o'rgandik, ko'p narsada birga bo'ldik. Ko'pdi, masalan, og'ir yaxshi kunda ham, masalan, imkon darajasida o'z bor kuchini berib ishlab, shunday klubni shunaqa darajada ushlashga harakat qildi. Shuning uchun u kishi bilan yaxshi munosabatimiz bo'lgani uchun shunday deb aytilgan. Lekin u kishiga boshqa takliflar ham bo'lgani uchun u kishi boshqa takliflarni ko'rib chiqdi. Hozir ham agar u kishi Mashalga kelish variantida to'xtasalar, biz har doim qanday desam, chol kutib olib yana birga hamkorlik qilishga tayyormiz. Mashalga qaytish o'zida bo'lmagan. Biz ham katta taklif bilan bunday chiqqanimiz yo'q. Biz chunki nima desam, hammaga deylik, yosh o'yinchilarga imkoniyat beryapmizmi, yosh trenerlarga ham imkoniyat berishimiz kerak. Qancha trenerlarimiz ham ko'paysa, futbolistlarimiz ham ko'paysa, raqobat orqali futbolimiz o'sishi kerak. Shuning uchun bizni bir kishiga tayanib qolmaslik uchun yangi-yangi sahifalarni ochishga harakat qilyapmiz. Bugungi kunda misol Delaverbaniyev, keyinchalik yana imkoniyatlar qarab turib, Delaverbaniyevda agar ertaga zborni olib ketaman desa, biz yo'q deya olmaymiz. Keyin Botir Qorayevga shans beramiz. Balkim Botir Qorayev qayergadir ketsa, yana kimnidir topib, o'rniga o'rin, shunday qilib sekin-sekin futbolimizga ko'proq sifatli kadr yetkazishga harakat qilamiz. Nafaqat futbolchi, murabbiy borasida. Murabbiy, da. Asror Aliqulov mana Superligaga qaytishida katta xizmat qo'shdi, harakat qildi, mana ijobiy fikrlar bildirildi. Lekin Asror Aliqulov ham jamoada qolmadi. Uni sababini ham izohlab o'tmasak bo'lmaydi hozir. Endi Asror aka bu kishi bilan ham hozir ham juda yaxshi iliq atmosferada qolganmizdi. Biz hech qanday muammoli joy bo'lmagan. U kishining o'zlarini tanlovi shortdan bo'lganligi uchun biz o'zlariga qo'yib berdikki, o'zlar shortdan tanlagan uchun o'xshab tiladik, omad tiladik. U kishiga ham biz qanday desam, befarq emas. U kishini ham hozirgi qilayotgan ishlarini kuzatib boryapmiz. Agar u kishida ham shunaqa xohish bo'lsa qaytib kelish, biz har doim eshigimiz ochiq. Chunki o'zida talabchanlik, o'zida izlanuvchan murabbiylardan biri. Shuning uchun u kishini ham biz misol to'xtatib turib yoki yo'lini yopishni xohlamadik. U kishini qarorlarini hurmat qilgan holda biz misol kontrakti yana bir yil bo'lishiga qaramasdan turib u kishiga omad tiladik. Yana qaytib kelaman desa eshigimiz ochiq. Delavermaniyev varianti tavakkal yo'l tutish emasmi? Masalan, Botir Qorayev birga ishladi Asror Aliqulov bilan, lekin Delavermaniyev hech kim kutmaganda Delavermaniyevning tayinlanishi ham qandaydir bir savollarni keltirib chiqaradi. Endi Delavermaniyev qanday desam, sahna ortida ko'p ish qilardi. Bu degani seleksiyada juda katta ish qilardi. Trenirovka protsessida, komandagi sharoitda, misol mehmonga ketganda sharoitlar yaratib berishdi. Xamikov bilan ancha yil qishki asosiy yig'indi, jamoani yig'ish, fizik sostavini trenirovkalarda va hammasida birga bo'lgan. Deli uni o'yinchilik faoliyatida ham misol o'sha o'zini deylik qanday desam tarix bagajida juda katta
trenerlar bilan ishlagan, ikkita o'qitib, tajribasi bor. Shuning uchun o'zi bilan o'tirib gaplashganimizda, ancha gaplashganimizda o'zi men tayyorman degani uchun ishonch bildirdik. Biz boshidan ham uni oldindan shu tayyorlab kelardik shu narsaga, shuncha Samikovda oldida yurdi. Masalan, ko'p boshqa joylarda o'qishda bo'lganda ham ko'p chalg'itmadik, o'qigan, oxirigacha o'qigan, shtob prosta borib kelmagan, o'sha teoriyasini ham, taktikasini ham hammasini ko'rgan. Fikr almashgan, ko'proq muloqotda bo'lgan deb ko'proq imkoniyat berdik. Fikr almashish uchun Samikov bilan, komanda bilan ishlash uchun sekin-sekin tayyorlab kelardik. Bu narsani ham bu qanaqa proyektimizda уже bor edi bu narsa. И shu vaqt yetib keldiki, shu ishonch berish vaqtimiz keldi, ishonib komandani berdik. Endi Superligaga qaytgandan keyin har qanday jamoa o'z tarkibini nomdor o'yinchilar hisobiga kuchaytirishga harakat qildi. Lekin Mashalda bu narsa kuzatilmadi. Baribir ana shu tanlagan siyosatingizga sodiq qoldinglarda, u nomdor o'yinchilar, familiyalarga e'tibor qaratmasdan o'sha futbolga haqiqatda foydasi tegishi mumkin bo'lgan, mehnatdan qochmaydigan, falsafaga javob beradigan ijrochilar hisobiga mana birinchi davrada, demak, bu tanlagan yo'linglar o'zini oqladi. Hali biror narsa deyish juda qiyin, chunki jo'jam kuzda sanaymiz deyiladi-ku futbolda. Shuning uchun to'g'ri plan bo'yicha deylik, o'sha ko'rsatkich, ochkolar ko'rsatkichi bo'yicha ketyapmiz. O'sha plan bo'yicha birinchi kun. Endi o'ylaymanki, tugatishimiz ham shunaqa bo'ladi. O'sha planimiz bo'yicha, o'sha bo'yicha harakat qilamiz. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, biz o'zimizni tutilgan yo'nalish, ish rejamizdan qaytmaymiz. Shuning uchun o'sha yoshlar bilan ko'proq ishlash, endi yoshlar ham deyish sal balkim qiyinroqdir. 23-24 yosh, asosan 25 yosh tashkil qiladigan jamoamiz. Sekin-sekin yoshlarga ham ko'proq imkoniyat berishga harakat qilamiz. Trenerda ham tushunsa bo'ladi, u birinchi yil o'ynayapti, birinchi yil o'ynagan uchun salgina qanday desam, hayajon bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'sha 24-25 yoshli ularga ko'proq imkoniyat berayotgan bo'lishi mumkin. Sekin-sekin yana ham yoshartirishga harakat qilamiz. Nomdor deganda to'g'ri, balkim Nigeriyani sportmasida o'ynab turib nomi chiqmagan bo'lishi mumkin, lekin deylik FA'ni o'zini darajasida o'ynashi yaxshi tajribali o'yinchi deb bemalol ayta olamiz. Nomdor bizga kelgani asosan uni maqsadimiz o'sha yoshlarimizga yo'nalish ko'rsatish. O'zini misol o'sha yerdagi deylik Nigeriya futbolini xalosidan ozgina olib kirish, chunki ularniki baribir texnikni futbol desa bo'ladi. Shuning uchun ko'proq Yevropa ta'minlanadi yig'idan. O'shani olib taklif qilganimiz ham shunga proyektimizga ham kiradi, ham 2 yillik shartnomamiz bor i o'rnak bo'laladi degan maqsadda olib kelganmiz. Yil boshida bunyodkorda chaqiriqiga sizlar labbe deb javob berib, mana 2 futbolchini beruvdinglar ijaraga. Qanday asosda kelishuv bo'lgan edi? Shu agar chiqa olmasa shunaqa bo'lganmi, masalan, masalan Murod Xolmuhammedov mana ozgina o'ynab turib, o'qmay qaytib keldi. Sizlarda ham bu borada kelishuv bo'lmaganmi? Masalan, chiqa olmaydigan bo'lsanglar, orqaga qaytarib olamiz deb. Yo'q, biz yil oxirigacha berganmiz. Yil oxirigacha bergandik. Murtazayevni ham, Sardor Abdurayevni ham yil oxirigacha bergandik. Klub o'z taklif bilan chiqdi. Qanday qilasizlar, sizlarga qaytarib bersak degan taklif bilan chiqdi. Biz ham u amalda shartnomasi, ya'ni 2021 yil oxirigacha shartnomasi borligi uchun ularni u yerda bizda zaxirada o'tirishi bizga manfaat olib kelmasligini ko'rib chiqqan holda biz ularni qaytarish variantini ko'rdik. To'g'ri qaytardik. Hozir agar kelasi yilda agar klublar unga qanaqadir taklif bilan chiqsa, biz tayyormiz ularni ko'rib chiqishga. Maqsadimiz ularni yana reklama qilib turib, o'zimizni bozorga, agar chetdi bozor ochilib qolsa, chetki bozorga reklama qilib transfer qilish. Demak, avvalgi siyosatlar hali ham saqlanib qoladi. O'zingizlarda tayyorlagan o'yinchilarga yaxshi xaridor chiqsa, masalan, o'zimizni bozorda, tashqi bozorda shu yo'nalishda ishlashda davom etasizlar ekan. Shu yo'nalish asosiy maqsadimiz. Endi to'g'ri Liga chempionov qanaqadir yaxshi o'rinlarni hamma orzu qiladi. Lekin u uchun birinchi o'zimizni deylik fundamentimizni deb gapirsak, o'sha sharoitimiz fundamentimizni mustahkam qilib, tayyor bo'lib turib, keyin chiqsak to'g'ri bo'ladi.
hozir tayyor bo'lmayapti. Zamin yaratmay turib. Zamin yaratmay turib yerda bo'lish i keyinchalik bo'shliq paydo bo'lishi bu yaxshilikka olib kelmaydi. Shuning uchun uzoqda o'ylab, uzoqroqqa qarab reja tuzish to'g'riroq bo'ladi degan maqsadda. Shuning uchun birinchi o'rinda shakllanib, o'sha o'zimizni yaxshi oyoqda turishimizni xohlaymiz. Mashal bosqichma-bosqich rivojlanish yo'lidan borib, ana shu nohaq olib tashlangan yili 7-o'rinda yakunlagan edi mavsumni. Shu kelasi yil yana kuchayish, shuna qadar reja ketyapti. Lekin mana oraliq tanaffus rejalarga o'zgartirish kiritdi. Yana o'sib borishga harakat qilinadimi? Endi 18-yil bizni rejamizda, o'zi 4 yillik rejamizda oxirgi yil edi bu. O'sha 14-yil yangi tuzilgan edi. O'shanda bosqichma-bosqich tayyorlanib 14-yil maksimal darajada 3-o'rinda olish edi. O'sha yili biz 10-yanvargacha komanda seleksiya ishlari yakunlangan. Bitta fransuz kelishi kerak edi, fevralda bilet olingan edi unga. Elektron shartnoma tuzilgan edi va maqsadimiz sari intilayotgan edik. Ammo o'xshamadi. Ishimiz shuning uchun proyekt сразу yopishga majbur bo'ldik. И yangi proyekt tuzish. Proyektimiz birinchi 2 yillik tuzilgan edi. 2 yillikda asosan yoshlarga qaratib, endi to'g'risi real holatda bor narsani real qabul qilib turib, bizni Superligada ko'rishmaganligi uchun yoshlarga urg'u berib turib, yoshlarni Pro Ligadan sotish maqsad qilgandik. O'shanday maqsad qilgandik. Lekin o'zgarishlar bizga imkoniyat berishdi. Tushundik, shu biz birinchi o'rmasak yana Superligada chiqa olar ekanmiz degan. Yilda yarmida o'sha strategiyamiz o'zgardi. Birinchi o'rinda maqsad qo'ydik. O'sha Xamikov ketishidan oldin ham eski rahbariyat mashal Superligaga kerak emas degan yo'nalishda ish ketayotganligi uchun biz Xamikovni ham misol yo'lini yopmasdan Superligada ishlash imkoniyatini bergandik. Lekin may oxirlaridagi iyunda o'zgarishlar bo'lganligi uchun biz maqsadimiz, rejamiz o'zgartirib turib, Superligaga qat'iyan chiqishni reja qilib qo'ygandik. O'sha maqsadlar sari borib, yil oxirida xudoga shukr, maqsadimizga erishdik, Superligaga qaytdik. Yana seleksiyani qattiqroq turib, o'sha yoshlarga imkoniyat berib, o'zimizniki yoshlar, endi bu yil to'g'risi ko'p yoshlar seleksiya orqali keldi. O'zimizni yoshlar deb aytishga juda qiynalaman, chunki biz piramidamiz sinib bo'ldi, sinib bo'ldi. Nimaga? Otabek Shukurov, Eldor Shomurodovlar yana masalan, Mashalni shuning uchun ham hurmat qilishadiki, chunki juda ko'p iste'dodlar Mashal akademiyasidan yetishib chiqdi. Endi 18-yil biz сразу piramidamizda ikkita bosqichma-bosqich borayotgan zinasini yo'qotib qo'ydik. Bu deylik, birinchi ligamiz i сразу yoshlar dubl. Deylik 21U deb kelyapti bugungi kunda. Shu ikkita zinamizni avtomatik yo'qotib qo'ydik. Bizda ikkinchi liga, akademiya ikkinchi liga va birinchi liga. Boshqa yo'nalishda ishlash yo'qolib qoldi-da. Shuning uchun qiynalib qoldik. Bu ikkita zinani yo'qotgandan keyin avtomatik bu piramida sinib o'z ishini to'xtatib qoldi-da. Chunki deylik 21U da ham deylik birinchi ligamizda ham 25 tadan bola bo'lganda 50 ta bola apkatitsa qilardi. Bu o'yin amaliyotiga ega bo'lardi, o'z qo'l ostimizda kuzatish ehtiyojimiz, kuzata olishimiz kengroq bo'lardi-da. Ularning ishlashi, ertalabki treningovkasi va hokazo. Bu narsani yo'qotgandan keyin qiyinchilik juda katta bo'ldi. Shuning uchun biz mana shu yilda asosan seleksiya orqali o'sha yoshlar o'zimiznikilar o'shalar atrofida qilib komanda tuzilgan. Endi sekin-sekin mana 21-yil, 18-yil, 18-yilni uy mehmon qilinishi juda yaxshi. Bu yaxshi, kimda akademiya bor, kimda bola bor. O'sha o'rvenasi, значит, deylik, yaxshi musobaqada qatnashib turib, apkatga olib turib tayyor bo'lishi bu juda yaxshi. Shuning uchun biz bu yerda maqsadimiz qanaqadir o'rin egallash emas. Maqsadimiz bolalarni fikrlashi, o'sishi, o'sha jarayonda tezroq yetib pishishi maqsadimiz shunda qo'yilgan. Deylik, bosqichma-bosqich 18-21 ga beradi, 21 asosiy tartibga. Zanjir yana tiklanadi. Yana o'sha piramidamiz tiklashga harakat qilamiz. O'sha maqsadimiz shu, biz uchun 18 yil bo'lganda juda ham
xursand bo'ladigan tarafi juda katta. O'sha bo'yicha endi sekin-sekin yana tiklanish, yana akademiyamiz o'sha ko'p kishi aytishadi-ku, Mashal akademiyasi o'lib qoldi, to'xtab qoldi. Yo'q, biz ikki qadam orqaga tashlagan bo'lsak, yangi qadamlarga, yangi hujumga tayyorlanyapmiz. Bugungi kunda ko'rgan bo'lsangiz, mana sahna orqasida katta xizmat, katta ish qilayotgan O'zbek neftigaziga rahmat aytaman. Bu rahbariyatimizga, prezident klubimizga mana shu sharoit yaratib berishgan. Qancha o'zlariga qiyin bo'lmasin, lekin futbolda ham qo'l siltab qo'yishmagan. Mana shunday sharoit yaratib berdi. Endi bizning javobimiz ularga yaxshi kadr, mana shunaqalar yetkazib berishimiz. Ular ham misol Eldar Shomurodov, misol Otabek Shukurov deyishsa, bizning shogirdlarimiz bizdan chiqishgan deb xursand bo'lishadi. Yana ham shunaqa ko'proq berishga harakat qilamiz. Endi ko'proq sifatga qaratishga harakat qilamiz. Odatda suhbatdoshimizga baribir bitta noxolis savol bermasak, o'tib keta olmaymiz. Sizni ham bu borada ayab o'tirmoqchi emasmiz. Bemalol. Birinchi davra statistikasiga e'tibor qaratsak, jamoa birorta ham 11 metrlik jarima to'pidan foydalanmayapti. Bu hujum chizig'ini o'ta faol bo'lmaganligidan daraymi yoki hakamlardan tip topishda biroz qiynaldinglarmi? Endi birinchi o'rinda aybni o'zidan qidirish kerak inson o'zini. Endi o'zidan degani jamoamiz bizniki. O'zimizdan qidiramiz. Biz to'g'ri hujumda qilinadigan ishimiz juda ko'p. Bu to'g'ri qanday desam qovushib ketish bo'lishi kerak, bir-birini tushunib ketish kerak. Bu vaqt kerakdi bunga. O'sha trenerni ko'rsatmalarini chiqarish uchun boshqacharoq o'ynash kerak. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu endi sudyalar ham to'g'risini aytsam, pandemiya, praktika yo'q, xato qilishadi, boshqa narsa qilishadi. Endi ularni fikri, ularni xayoli yuragiga, miyasiga kirish qiyin. Tozami yo'qmi, uni Alloh biladi. Lekin biz bugungi kunda o'zimiz planimiz bilan ketyapmiz. O'zimiz xatolarimizni to'g'rilashga harakat qilamiz. Bu gapim boshida ham aytganimda Pro Ligan o'yinlari bilan Superligan o'yinlari boshqa. Siz xohlang birinchi raqam bilan o'ynang, xohlang ikkinchi raqam himoyaviy o'ynasangiz ham boshqacha o'yin bo'ladi. Ataka qilganingizda ham Superligani zashitnik, polozashitniklar boshqacha reagirovat qilib sizga imkoniyat bergani uchun sizda boshqacha o'yin chiqadi. Shuning uchun hujumda qilayotgan ishimiz juda ko'p. O'ylayman, sekin-sekin buni ham to'g'irlaymiz. Bu ijrochilar mahorati bilan ham bevosita bog'liqdi. Da. Bu hali deylik, hujum chizig'imiz bugun himoya kelib o'ynayotgan bo'lsa, ungacha o'ynagan hujum chizig'imiz hali Superligada o'ynamagan desam ham bo'ladi. Birorta o'yinda hakamlar bizga nisbatan nohaq qarorlar chiqarishda yoki bilinib turdi masalan bizga nisbatan noto'g'ri xushtaylar cholayapti deya olasizmi birorta o'yinda birinchi davrada? To'g'risi bo'lgan fikrimizni aytganmiz komissarga ham kirib o'sha protokolni o'zimizni kerakli o'sha yerda yozib kiritganmiz komissiyada ko'rib chiqinglar deb minutma-minut o'sha uchta joyda o'zimizni qarshiligimiz bo'lgan. Asosiy o'sha juda qo'pol xatolar desa bo'ladi. O'shalarni kiritib berganmiz, endi kutamiz ko'rib chiqishini. To'g'risi hammamiz bitta ishni qilamiz, futbol rivojlanishi. Ish bo'yicha men agar nimadir mendan talab qilishsa, men uni to'g'ri tushunib, o'shani ijro etishga harakat qilishim kerak. Men shaxsiyatiga, boshqasiga tegib, boshqa narsa qilayotganim yo'q. Ish jarayoni, bu ish jarayoni. Ish tugasa do'stligimizcha qolish kerak. Shuning uchun o'ylaymanki, shu agar hakamlar ham bizni to'g'ri tushunishiga harakat qilishsa, chunki biz ish jarayonida talab qilyapmiz. Ish tugagandan keyin do'st bo'lib qolamiz. Men raqiblarim bilan ham 90 minut raqibman. Qolgan vaqt do'stman, hamkasman. Shunga intilishga harakat qilaman. Shuning uchun ular ham bizni to'g'ri tushunadigan umiddaman. Mashaldi falsafasini hamma biladi. O'yinchilar taltaytirib yubormaydi. Katta pul bilan masalan, Navbahorda to'layotgan pulni siz hech qachon to'lolmaysiz. Lekin shunaqa futbolchilarga mana shu oxirgi 2-3 yilda oladigan bo'lsak, keldingizmi o'zingiz? Kimdir kelib, sizni jamoangiz ahil futbolchilardimi? Sizlarda o'ynamoqchiman degan bir taklifni birortasi bildirdimi yoki mashal
endi siz yo'msam sizlar taklif bilan chiqqaninglarda kechirib qo'yasizlar, endi sizlarda hozirgi to'layotgan pulinglar meni darajamga to'g'ri kelmaydi degan javob. Yo'q, unaqa biz gaplashganimizda ko'p aksariyat yigitlar bo'lgan, men mashalga kelayotganimdan maqsad mashal men uchun tramplin bo'ladi degan ko'p yigitlar bizga kelishgan, to'g'risi yoshlar ham bo'lgan. Daraja men hozir ayta olaman, Shahboz Erkinov juda iliq munosabatda qolganmiz va xayrlashganimizda u ham mashalga kelishim menga yana yangi sahifa ochib beradi deb maqsad bilan kelganman deb aytgan. O'sha yarim yillikda hamma o'ylashgan Shahboz Erkinov tamomi bo'ldi. Mashal ishi bilan yakunlanadi degan, lekin 6 oyda o'shani shijoatiga ham, xarakteriga ham qo'yil qolganman. Sherga kelib, o'z yosh bolalar bilan ishlasa ham, ikki barobar ishlab, mana yarim yillikda nasabga transfer qilishga ulug' maqsadiga erishganmiz. Pul ishlaganmizlar uni. O'shandan ham pul ishlaganmiz. Biz maqsadimiz pastda, ya'ni kimni olishimizdan qat'iy nazar, transferni ko'zlab harakat qilishga harakat qilamiz. To'g'ri, har doim ham bu kelmay qoladi biz xohlagan narsa. Lekin maqsadimiz shu, maksimal darajada nima qilish. O'sha Shahboz Erkinov aytibmanku, men juda xursandman biz bilan ishlagani uchun. 6 oylik bo'lsa ham, o'zidan qanaqadir iz qoldirdi, yaxshi ijobiy ta'sirlar qoldirdi. Biz juda xursandmiz. Yana bitta holatni so'ramay o'ta olmaymiz. O'tgan yil mana tashrif buyurganimizda ham doim internetda, shu kompyuterda oldi internetni yoqib o'tirasiz. Xorij tomonlar bilan aloqaga chiqib turasiz, xorijdagilar bilan doim shu muloqotdasizda. Bu borada nima yangiliklar bor? Masalan, akademiyaga bir xorijdan murabbiy jalb qilmoqchi bo'layotganingizlar yoki xorijga, mana bugungi kunda eng ko'p aytilayotgan narsa ham futbolchilarni xorijga eksport qilish. Endi avvalgidaqa futbolchini chetga chiqarish uchun poytaxtda o'ynash shart emas. Viloyatlarda ham buni imkoniyatini mana yo'lga qo'yilyapti. Bu borada qanaqa yangiliklarni ayta olasiz? Endi ishlayapmiz, asosan Humoy Murtazayev bo'yicha pandemiya oldi juda katta ish olib borilyapti-da. Liga chempionatida o'ynashi biz uchun bu katta reklama edi. Qanaqadir qisman, deylik 60-70% kelishuvga erishib bo'lgan edik, lekin pandemiya o'sha qiziqqan tarafda futbol to'xtaganligi uchun Osiyo klubimi yoki Osiyo Osiyo klubi yaxshi taklif bilan chiqayotdi. O'sha pandemiya bilan to'xtab qoldi desak ham bo'ladi. Endi bu butun dunyo futboliga ta'sir qildi deb aytaman. Futbolga deyarli ta'sir qildi. Proyektlarimiz juda ko'p edi, ko'p muzokaralar olib boryotdik. Bular endi hozir ham to'g'risi gaplashganimizda bu juda og'ir masala. Hamma joyda finansiya og'ir. Shuning uchun juda qiyin bo'lyapti deb aytishdi. Hozir bir arab millatlarini reglamentiga qarab chiqyapmiz. Bu juda ham biz uchun minus tarafi chiqdi. Oldin 3 plus 1 bo'lsa, hozir plus 4 qoldi-da. Bu ham hozir endi yana ham biz Osiyo o'yinchilarga pasayadi. Pasayadi. Yana ham bel bog'lab ko'proq harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Bizning o'sha raqobatdosh davlatlarga nisbatan o'zimizni markamizni ko'tarib, yana ham raqobatli futbolist. Misol hozir mana deylik Urunov, Shomurodov o'sha yerda Moskvada, misol Rossiya, Yevropada o'ynayapti. Misol Javoldinov bordi. Bular hammasi o'zini yaxshi ko'rsatursa, xudo xolisi, biz keyingi avlod uchun yana eshiklar ko'proq ochiladi deb umid qilamiz. Hozir faqat shundan umidimiz qolyapti. Futbolchilarga ham ijobiy ta'sir qilish kerak endi shularga intilib. Endi sizga xaridor kelib 100 million o'yinchingiz, misol uchun 100 ming dollarlik o'yinchingizga kelsa-yu, siz 1 million naqd qo'yib olmaysizmi? Endi bilasizmi, bugungi bozordan kelib chiqib turib harakat qilamiz. Deylik, o'yinchimizni puli 150 lik bo'lsa, biz harakat qilamiz, o'sha 150 likni talab qilib, hech bo'lmasa qanaqadir o'rtalig'ni topishga harakat qilamiz. Agar yo'q deb turishsa, endi bitta klient bo'lsa, siz uni ham qochirishingiz noto'g'ri bo'ladi. Mijoz bitta, boshqa futbolchiga ham zarar yetib qoladi. Zarar yetib qoladi. Deylik, baribir bu futbol deganimiz bilan bitta milliy terma jamoamiz, deylik, jahon chempionatiga chiqishigacha bo'lgan siyosiy ishlar juda ko'pdi. Futbolistimiz chetga ketib valyuta olib kirishi, bu katta plus. O'zbek tilida deylik, o'sha reklama qilishi,
bu ham katta plus. Xorijda malaka oshirishi. Xorijda malaka oshirishi. Bu juda keng tarmoq bilan qarash kerakdi. Bitta yo'nalish zbornamiz chiqish kerak degan bilan emas. Da chiqish kerak. Chiqsa qani bu juda katta plus bo'ladi. Lekin zamin yaratib turib, hozir aytganingizdek zamin yaratib keyin chiqish kerak edi. Endi mana bu yerda sizga qo'shilmayman. Zamin yaratib zborni chiqish kerak degan narsaga qo'shilmayman. Milliy terma jamoamiz. Nimaga? Milliy terma jamoamiz chiqsa qanaqa mablag' ajratilishini FIFA'dan o'zingiz yaxshi bilasiz. Bir, ikkinchisi, deylik, biz jahon chempionatida o'ynasak, 1000 ta odam bo'lsa, obrazni qilayapman. Shundan 100 ta odam bizni O'zbekistonni biladi deylik. Lekin jahon chempionatiga chiqsa, yana 200 ta qo'shilishi mumkin. Bu degani 200 tadan 100 ta yana plus turist qo'shilishi mumkin. Deylik, bugungi kunda 100 ta kelyapti turist. Jahon chempionatiga chiqqanizdan keyin 200 tiga ko'paydi. Biriga bir ta scoutlar nazarda tutyapsizmi? Yo'q. Bu oddiy turist aytdi. Oddiy turist. Ha, O'zbekistonga kelyapti. Keyinchalik scoutni aytaman. Chunki buni ham yo'nalishi juda kengda. Men to'g'risini aytsam, butan tomon davlati bor, kichkinagina Osiyoda. Osiyoda juda kichkina. Shu davlatni futbol orqali tanidim. Futbol orqali. Bilmadim. Internetga kirdim, kichkina bir orolchada turgan shunday kichkina davlatchi ekan, o'shani tanidim. Lekin ko'p insonlar borki, bizda ham xuddi biz ularni tanimaganda insonlar bor. Agar biz jahon chempionatiga chiqsak, bitta ko'rib turib Samarqand, deylik, Buxoro, o'sha qadimgi shaharlarimizni ko'rib qiziqib qolib kelishi bu biz uchun juda katta plus bo'lib keladi. Bu faqatgina bitta narsa bor, mana klubda ham rivojlanishida asosiy jamoa rezultat uchun o'ynaydi. Bu natija uchun o'ynaydi. Yoshlar rivojlanish uchun o'ynaydi. Bu degani asosiy jamoamiz, milliy terma jamoamiz o'sha natija uchun o'ynashi kerak. U o'yin chiroyli bo'lmasligi mumkin, natija bo'lishi kerak. Qolganlar, deylik, o'sha yosh jamoalarimiz, deylik, zborni 19-20 bu rivojlanish uchun o'ynashdi. Bu chiqishi ularga turtki bo'ladi o'sishlariga. Mana shunday bo'lishi kerak edi. Endi bu mani dunyo qarashim, mani falsafam. Shu uchun shuni aytayapman, shu bu yana o'sha sizning fikringizga qo'shilmagan joyim, o'zi xafa bo'lmayin. Yo'q. Bu juda bitta chiqib turib fundament emas, bu juda katta rivojlanish olib keladi. Bu juda katta reklama olib keladi. Buni bitta yo'nalishda ko'rmaslik kerak, keng yo'nalishda ko'rish kerak. O'sha taraflarni ko'proq qilish kerak. Mayli, bir marta chiqaylik. Keyingi safariga yana ko'ramiz. Qanaqa o'zgarish bo'ladi-yu, keyin chiqish kerakmi yo'qmi, keyin muhokama qilsak bo'ladi. Hozirgi moliyaviy imkoniyat, ijrochilar mahorati bilan bo'lsa-da, mashaldi chempionat yakunigacha outsiderlar qatorida ko'rishni tasavvur ham qila olmaymiz. Buni rahbar sifatida ham siz xohlamasangiz kerak. Demak, mashal oldida butunlay boshqa vazifalar ikkinchi davrada ham turadi. Shundaymi? Endi bu futbol, bu hayot, hamma narsa bo'lishi mumkin. Chunki hech kim bu jarohatlardan yoki omadsizlikdan muhofazalanmagan. Ha, shunaqa qilinmagan. Shuning uchun aka bu aytish qiyin. Deylikki, qanday bo'lishidan qat'iy nazar biz o'zimiz falsafamiz, ya'ni futbolchi yetkazish, transfer qilishidan qaytmaymiz. Toza halol o'yin qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar natija beradi. Sekin-sekin bo'lsa ham beradi. Bu yil asosiy maqsadimiz Superligada o'z o'rnimizni saqlab qolish. Asosiy maqsad. Kelasi yil уже sekin-sekin pog'ona yuqori sifatda oshirish maqsadimiz. Agar kelasi yil mana shu tarkibda o'ynatayotgan, deylik, asosiy 15 kishi o'ynayotgan bo'lsa bugun, kelasi yil 15 kishini sotib olaman desa, 15 kishini sotib yangi jamoa shakllantirishga rahbar sifatida men tayyor. Trenerlarim hammasi men rejamni bilishadi, reja bilan tanishtirib chiqqanmiz. Reja qulay tayyormiz ishlagan desalaring, biz shu orqali ishlashni davom ettiramiz deb aytganmiz. Chunki yana aytaman, qanaqadir o'rin uchun kimnidir olib, oyligini katta qilib turib, o'zimiz hali tayyor bo'lmay turib, bu finansiy qanaqadir zarba berish, bu noto'g'ri narsa. Birinchi hamma narsaga tayyor bo'lib turib, qanaqadir balandliklarni orzu qilsak bo'ladi. Shuning uchun hozircha maqsadimiz shu yil Superligada o'z o'rnimizni topish,
keyinchalik o'sha yaxshi-yaxshi o'rlagan pog'ona ko'tarilish bu degani yaxshi o'yinchilar olib kelib pulini berib yoki pulini ko'tarib emas. Yoshlar bilan o'sha seleksiya orqali sekin-sekin ko'tarilib borish. Rahmat, Mashal klubi iqtidorlarini yetkazib berish borasida o'zbek futboliga o'ziga xos maktab yaratgan bu borada bütün mamlakatimizdagi futbol ishqibozlar shu sababli ham hurmat bilan qarashadi. O'ylaymizki, mana shu ma'lum yillik tanaffus paytida qandaydir mahsulot chiqmay qolgan bo'lsa, bu uzrli sabablarga ko'ra bo'lganligini mana klub rahbaridan eshitdik. O'ylaymizki, mana shu yaqin 2-3 yil orasida yaxshi iqtidorlar yetishib chiqib, yana avvalgi obro'sini qaytarib, yanada imijini oshirib, xalqaro maydonlarda ham to'p surishlariga tilak bildirib qolamiz. Futbol Time'dan uzoqlashmang va doim biz bilan birga qolasiz degan umiddamiz.